Fikrlashning yangi darajasi. Hayotga shu yangi nuqtai nazardan boqar ekanmiz, biz asta-sekin hayotimizda duch kelayotgan muammolar ham, imkoniyatlar ham bevosita bizning fikrlashimizga bog'liq ekanligini tushuna boshlaymiz. Biz shunga amin bo'lamizki, tashqi dunyoni o'zgartirishga urinishlar, tinimsiz mehnat qilish, ish joyini almashtirish, boshqa shaharga ko'chib o'tish, o'z muammolaringizda boshqa insonlarni ayblash, yangi g'oyalarni ilgari surish, bularning barchasi befoyda ishlardir, yoxud vaqt bo'yicha cheklangandir. Agar qalbingiz uzra chiqayotgan fikrlarda hayot nihoyatda og'ir, siz hech qachon muvaffaqiyatlarga erisha olmaysiz. Yutuqlarga erishish uchun imkoniyatlar kam yoki umuman yo'q degan yondashuv mavjud bo'lsa, u holda ko'proq mehnat qilish, yashash yoki ish joyini o'zgartirish hayotdan qoniqishlarni yangi darajasini keltirarmikan? Buni ular qanday qiladilar? Fikrlarning qudratini namoyish etish maqsadida bir-biriga zid qarashlarga ega bo'lgan ikki individning imkoniyatlarini tahlil qilib chiqaylik. Ulardan biri atrofdagi borliqni imkoniyatlar bilan to'la deya tasavvur qiladi. U o'zini ushbu imkoniyatlarni aniqlab, ulardan foydalanuvchi sifatida his qiladi. U shunga ishonchi komilki, uning xatti-harakatlari, ijodkorlik va yaratuvchanlik ruhiyati ortig'i bilan mukofotlanadi va u kirishgan ixtiyoriy ishda ulkan yutuqlarga erishadi. Shunday insonning fikrlari, qarorlari va harakatlari qat'iy ishonchni aks ettiradi. Ta'kidlab o'tilgan fikrlar uning uchun hayotga nazar tashlash linzasi vazifasini bajaradi. Uning hayotidagi barcha voqealar aynan shundayligicha talqin qilinadi. Unga har xil tomondan kelib tushayotgan ma'lumotlar ushbu linza yordamida elakdan o'tkazilib, saralanadi va qaror qabul qilinadi. Yuqorida esga olingan fikrlar nafaqat muayyan qarashlarga ta'sir qiladi, balki ko'rinmas magnet singari o'ziga insonlarni voqealarni tortuvchi ichki to'lqinlarni yuzaga keltiradi. Bu fikrlar uning kelajagi qanday bo'lishi va u bilan nimalar sodir bo'lishiga kuchli ta'sir o'tkazadi. Ikkinchi individ esa butkul birinchisiga nisbatan teskari fikrlar tarafdoridir. Uning fikricha, pul ishlab topishning har qanday yaxshi imkoniyatlari allaqachon o'tib ketgan. Qolgan bo'lsa ham, ularni topish nihoyatda qiyindir. U hayot juda murakkab ekanligi va unda turli to'siqlar borligini va o'zining xatti-harakatlaridan qat'iy nazar ehtimol omadsizlikka duch kelishini qat'iy ishonch bilan ta'kidlaydi. Bu holatda ham fikrlar ushbu inson uchun dunyoga nazar tashlash linzasi vazifasini o'taydi. U ham hayotining ma'lumotlarini saralab, taroziga soladi. Uning fikrlari ham insonlarni, hodisa va voqealarni o'ziga tortuvchi yoki itaruvchi ichki vibratsiyaga aylanadi. Bu ikkala insonning har birida kelajagi ehtimol qanday bo'lishini fahmlash qiyin emas. Men ehtimol deyapman, chunki umuman olib qaraganda ixtiyoriy narsa yuz berishi mumkin. Sizning fikringizcha ulardan qaysi biri ko'proq baxt-saodatga va muvaffaqiyatga erishishga eng yaxshi imkoniyatlarga ega? Qanchalik ziddiyatli bo'lmasin, bu ikkala inson o'z fikrlariga egadir. Yuqorida ta'kidlab o'tilgan ikkita fikrning birontasi boshqasiga nisbatan haqiqatga yaqinroq deb bo'lmaydi. Siz mendan ushbu ikki xil dunyoqarashdan ijobiyrog'i haqiqatga yaqinroq degan fikrni kutgan bo'lishingiz mumkin. Zinhor unda emas. Ikkala nuqtai nazar asosli va realdir. Tahlilni davom ettirishdan avval bitta muhim haqiqatni tan olishimiz lozim. Har birimiz duch kelishimiz mumkin bo'lgan ko'plab bir-biridan farq qiluvchi borliqlar mavjuddir. Har birimiz o'zining fikr mulohazalariga tayanib, o'ziga insonlar va voqealarni tortadi.
har kim ekanini o'radi. Bizning kundalik tajribamiz naqadar ushbu ichki dasturlarning ta'siri ostida ekanligini tushunib yetganimizdan so'nggina bizning fikr mulohazalarimizni chuqur tahlil qilishga, ulardan qaysi biri bizni cheklab qo'yayotgan bo'lsa, o'sha fikrni o'zgartirishga kirishish lozim. Buni amalga oshirish uchun biz nazar tashlayotgan o'sha linzani yaxshiroq o'rganish va tushunish lozim. Buni tanqidiy yondashuvsiz o'rganish va shu bilan birga o'zlikni chuqur anglash lozimdir. Bunday o'z-o'zini tahlil qilish jasurlik ko'rsatishni anglatadi. Lekin biz shuni uddasidan chiqa olsak, bizni omad sari olg'a qadam bosishga to'sqinlik qilayotgan, bizni orqaga tortayotgan ichimizdagi yomon fikr va mulohazalarni aniqlash imkoniyati tug'iladi. Har bir fikrni batafsil tadqiq qilish lozim. Tadqiq qilinganda ham bu fikrlar haqiqatga mosmi yoki yo'qmi degan uslubda bajarilmasligi lozim. Chunki bizning haqiqat doimo biz taqib yuruvchi linzaga muvofiq keladi. Tahlilni ushbu fikrlar bizning hayotga qanchalik ta'sir o'tkazishi mumkinligi nuqtai nazaridan olib borish lozim. Bizni cheklab turgan fikrlarning ko'pchiligi ehtimol ongimizga singib, ildiz otgandir. Esda tuting, barcha fikrlar haqiqat bo'lib tuyulishi mumkin. Chunki tashqi dunyoda sizning tajribangiz bu sizdagi fikrlarning amaliy namoyishidir. Fikrlarni o'zgartirishda qanchalik ulkan haqiqatga yaqin ekanligi emas, balki qanchalik bu fikrlar bizga yaxshi xizmat ko'rsatmoqda degan savoldan iborat bo'lishi lozim. Ular qo'yilgan maqsadlarga erishishga ko'mak beryaptimi yoki to'sqinlik qilyaptimi? Men sizdan orqaga surmasdan hoziroq pul to'g'risida 10 fikrlarni ro'yxatini tuzishingizni so'rayman. Bu fikr mulohazalarining ijobiy yoki salbiy ekanligi, shuningdek, boshqa insonlar qanchalik ularga ishonishi ustida bosh qotirmang. Biz shunchaki sizning fikrlaringizni tahlil qilmoqchimiz. Hech kim bu ro'yxatni ko'rmasligi yoki hatto uni mavjudligi haqida bilmasligi lozim. Lekin siz undan biror samara olmoqchi bo'lsangiz, ro'yxat ichki haqiqatingiz va tajribangizdan kelib chiqqan holda vijdonan tuzilgan bo'lishi lozim. Siz tayyor bo'lganingizdan so'ng o'qishni davom ettirishdan avval quyida keltirilgan ro'yxatni to'ldiring va u yerga o'z fikrlaringizni yozib chiqing. Endi diqqat bilan ko'rsatilgan ro'yxatni qayta o'qib chiqing. Har bir fikrni o'qiganingizda ular ichingizda tebranayotganini tasavvur qiling. Ular har xil hodisalarni o'ziga tortishi yoki o'zidan uzoqlashtirishini eslang. Ro'yxat bo'ylab surilar ekansiz, qaysi fikrlar sizga xizmat qilishi, qaysi birlari esa sizga qarshi ishlashi aniq ravshan bo'lib boradi. Endi sizga to'sqinlik qiluvchi fikrlar ro'parasiga X belgisini qo'ying. So'ngra har bir X belgili fikr bo'yicha erkin tadqiqot olib boring. Siz shuni tushuningki, sizda shunday fikrlarning mavjudligining o'zi ma'lum absolyut ma'noda real ekanligini anglatmaydi. U sizning aniq bir hayot faoliyatingiz uchun va sizning tajribangiz uchun real bo'lishi mumkin. Biroq bu nimani isbotlaydi? Faqat siz haqiqatdan boshingizdan o'tkazayotgan voqeliklar realdir. Lekin ushbu fikr va haqiqat boshqa har qanday insonga ham realmi? Endi har bir fikrni har tomonlama tahlil qilamiz. Siz o'zingizga quyidagi savollarni bering. Har bir inson ushbu fikrlaringiz tarafdorimi? U ixtiyoriy linzaga mosmi? Ushbu fikrlarga tayanmaydigan insonlar bormi? Agar bor bo'lsa, ularning hayotiy tajribasi qanday? O'z ishonchlaringizni tahlil qilsangiz, biror ishonch, biror qarash mutlaq emasligini anglaysiz. Shuning uchun ham sizning manfaatingizga zid bo'lgan qarashlardan voz kechib,
o'zingizga ma'qul keladiganini olishingiz mumkin. Aniqroq aytganda, o'z ishonchlaringizni o'zingiz tanlab olasiz. Agar ongni ochishga tayyor bo'lsangiz, istalgan qarashni o'zgartirish mumkin. Avvalo, sizga tartib-intizom kerak bo'ladi. Mantiq va hislaringizga qarshi chiqasiz. Lekin bularning hammasi ong qudratini to'liq ishlatish va o'z taqdiringizni o'z qo'lingizga olish imkoniyati uchun to'langan eng kichik qurbonlikdir. Bu bobni tugatishdan oldin shuni aytib o'tishim lozimki, sizning qarashlaringizni o'zingizdan boshqa hech kim o'zgartira olmaydi. Xuddi shunday, tashqaridan hech kim sizga ixtiyoringizga qarshi biron fikrni singdira olmaydi. Siz va faqat siz o'z qarashlaringizni belgilaysiz va tanlaysiz. Shuni eslatib o'tishim ham kerakki, e'tiboringizga havola etilayotgan tizimni xohishingiz, g'ayratingiz va shijoatingiz bo'lmasa, o'zlashtira olmaysiz. Bu tizimni sidqi dildan o'rganib, uni hayotga tatbiq qilishingiz kerak. Men sizga falsafa emas, amaliy tizimni taqdim etmoqdaman. Va u hayotda tatbiq etilishni talab qiladi. Har kuni 5 daqiqadan 20 daqiqagacha vaqt ajrating. Siz bu sinovlarga tayyormisiz? Ishonamanki, tayyorsiz. Chunki ajoyib bir haqiqat mavjud. Siz fikr va qarashlaringiz bilan ishlab turib, o'zingiz istagan haqiqatni vujudga keltirishingiz mumkin. Bu yerda tavsiya etilgan usullarni qo'llay olsangiz, qayd etilgan haqiqat sizga ayon bo'ladi va uni isbotlovchi dalillarga borgan sari ko'p uchrayverasiz. Sizni ajoyib hayot kutmoqda. Hayotingiz to'kin-sochin bo'ladi. Davlat, salomatlik va rohat-farog'at sizni kutmoqda. Bularning hammasi ichimizga solingan.